Hammaga assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Bugun 27 iyul sanasiga ko'ra Urganch dehqon bozorimiz, ya'ni Ma'rufamizni точка sida, obunachilar, yangilikni zo'ri bor. Bugun bilasizlar, birinchi kun Ma'rufamiz azondan kechgacha o'tiradigan kuni bo'ladi bugun, obunachilar. Ya'ni bozor ilik ko'cha Karvon Shopping yonginasida точка si, obunachilar. Bir laykni bosib, obuna bo'lib, yaqinlarga yuborib, bugun yangilikni zo'rini qilsa harakat qilamiz, obunachilar. Bu 10 ming so'mdan, yurtdoshlar, ko'rganlaringizdek ikkalamiz uchun. Mana 10 ming so'mdan. Go'ynaklarga qaranglar. 10 mingmi, Ma'rufa? 46dan 56gacha размер. Aha, Voy degan. Ajab. Kissalari ham bor. Tonikalar. Kelaverasizlar. Imunda qaranglar, 20 ming so'mdan shortiklar olamiz uchun. 20 mingdan, imunda 25 mingdan тройка lar. Keyin ishurdan to ishuracha xohlagan futbolkalar, женский, мужской, xohlagan universali bor bu yerda, kiyimlar aralash 10 ming so'mdan bo'ladi, obunachilar. 10 mingdan. Behruzbek, immuncha so'm, uka? 15 mingdan olasizlar, подписчик laring. 15 mingdan? 30 mingdan komplekt ko'ylak ishlar bugun. Saylab ko'rib olib ketasiz, 30 ming so'mdan beriladi. 3 tona buni. Necha xil размер i bor, necha xil расцветка lar bor? Mana размер i 46 dan 52 gacha размер i bor. 46 dan 5 xil расцветка si bor. Saylab ko'rib olib ketaveradi. Ajoyib. Qani mo'min? Bular nima bo'ldi bu, uka? Bular hamchalar arzon, 15 mingdan beraveramiz bular. Ular. Ko'rsatib bermi, ko'rsatib ber. O'zi ko'rsatib qo'y. Ko'rsat, ey. Ko'rsatib ber. Yana yurtdoshlar. Xudo xohlasa, Ma'rufamiz, bilasizlar, bozorga girsa сразу o'zgartiradi bozorni 100%. 15 mingdan beriladi. Mo'min qarang. Oho, Aksiya bugun. Faqat ishingiz o'zi, ha? Saylab ko'rib olaveradi. 15 ming so'mdan. 15 ming so'mdan. Ajoyib, uka. Sa, bularni ham ko'rsatib shuni. Bular pijamalar buni. Женский. 62 ga размер i bor. 15 mingdan beraveramiz xalq. 15 mingni? 15 mingdan xb. Gap yo'q. Futbolkalarimizni 10 mingdan beramiz. Bu nechi futbolka? Yengi uzunmi, yengi kaltami, nechi futbolka? Futbolkalar 10 ming so'mdan. To'shigi defekti yo'qligi aytib qo'ying. Bitta teshik bo'lsa 10 ta bu. Ha, bitta. Yong'oqda teshik bo'lsa 10 ta bu. Aha. Ajoyib. Har bog'imiz o'zi kiyib qo'y. Размер lari nechi bo'ladi, uka? Размер i L dan 2XL gacha размер i bor. S M'lardan topib beraveramiz keyin. Ajoyib. Bu ham chetingdan necha yangiliklar bor ekan? Shularni ham aytib ber. Ko'ylak ishton 35 mingdan komplekt. Usti biz. Usti pasti 35 mingdan. Размер, расцветка nechi bo'ladi bunda? Размер i 46 dan 52 gacha размер bo'ladi. Gap yo'q. Yurtdosh. Mo'g'arimiz ham 35 mingdan beramiz. Mo'g'ara 45 minglik ko'ylaklar. Женский носочка lar. Ho, faqat ustimi yo past ham bormi? Pasti. Pasti shortik. Har xil цвет laridan bor. Ajoyib. Komplekt. Manipulyatsiya necha so'm? Ha, buni nasi nechi bo'ladi? Bir xil размер i nasi bormi? Размер i har xil sovib beramiz размер i. Qum tapga boramiz. Mana mollarimiz 25 mingdan manipulyatsiya. Aha. Sani meni bo'yimdan baland-ku, ha? Bo'yidan baland. 25 mingdan akalar. Yana 25 ming so'mdan, yurtdoshlar, xudo xohlasa kelaverasizlar. Tilla jissa ukam bormisa? Bormi? Turay. Yotavermang. 15 15. Gap yo'q. Ina, kechgacha bo'lamiz, uka. Kechki 5 gacha bo'lamiz. 5gacha. Boshqa kuni chiqamizmi, chiqamizmi? Boshqa kuni обед dan keyin chiqamiz. Ichida. 3-kundan chiqamiz. Soat 3 dan keyin. 3 dan keyin 6 9 ming so'm. 6 7 gacha bo'lamiz, ha? Gap yo'q. Yurtdoshlar, ina odamga zo'rligini ko'rib tursalar, bemalol kelaverasizlar, har doim arzonchilikni qilib beriladi. Bugun bu yerda ina qatorina andijonlik og'alarimiz ketgan, ya'ni мужской, женский kiyimlar ketgani bo'lmasa urib qo'yibdi. Og'a, bormisiz? Bormi?